revmatizmda Oblastnoy bansi joyida turibdimi yo o'zgardimi? Oblastnoy bansi joyida turibdi. Bu yerda Azizova Shahlo degan vrachni topib olasiz. Azizova Shahlo agar unga oldiga bormayman desangiz, menga mana bu Nasim aka bor-ku, Nasim aka emas, Rasul aka. Qayerga u? Bog'zor Beshkaldagi Rasul aka avtobuschi. Rasul avtobuschi bor edi-ku. Ana shu Rasul akani uli bor nerpatolog Mansur, yo'q, Ma'mur. Mansur urolog. Ma'murni uyi Bog'zorda katta masjidi bor-ku. Ana shundan oxirgi Doradilda orqa tomonda uyi. 2 etajmi, 3 etaj qilib qurgan uyini. Yonib ketdi-ku. Yonib ketdi-ku, yana tuzatdimi? Ha, tuzatyapti. Shu Ma'murnikimi bu? Mansur bega, bedagi Mansur, bedagi Mansur. O'sha Ma'murni xotini revmatolog. Undan ko'ra uzoqqa shuni ham bir ko'rish kerak ekan-da. U qayerga ishlaydi? Oblastnoyga ishlaydi, shunga yuboryapman sizni. Uyiga borsam bo'ladimi? Uyiga borsangiz bo'ladi. Endi ular obeddan keyin kechga keladi. Agar nima bo'lsa, telefon nomerini men Ma'murda telefon nomeri bor. Telefon nomerini mana yozib beringlar telefonni. Telefonlarni oling. Mana. Ma'mur. Qaynopangizga bordingizmi bugun? Yangam kammi? Qanday? Yaxshi. Gapirsammi, gapiryapti. Yaxshi. Endi yangamni agripi xudo biladi. Diklofenak magnezi bor. Bugun nopitaq deyapman. Ha. To'y deyapti, to'y qachon? Mahsul bo'lsa qachon? Yangam ketdi. Yaxshi yangam endi. Yangamga qo'rqdimda bir sira qaytib qoldi. Xudo bilanda endi yangam shu gapirib bugun ovqat yeydi, kasha yedi, ovqat non yedi, to'y non yedi. Kichkina ovqat qilganda gata yedi. O kunlar yemagan ekanda. Nima yemay qo'ydi, gapirmay qo'ydi, uxladi faqat. Yo'q, hozir bugun yaxshi. Nuri ukam so'ravdi, chaqirdim, kecha ketdi. Chilozim turgandan keyin kecha o'zgargan mana. Yo'q, bugun yaxshi ovqat yedi. Gapirib yotdi. Ammo men ukalarim, akalarim ketdi, rozilik so'radi. Men rozi bo'ldim. Men so'radim, rozi bo'ldim. Ha, endi o'lmay tursa men to'y o'zgarib olay. Yo'q, endi ovqat yeb turibdi, endi kim biladi. Bu sari ham qo'rqib yotuvdi. Gashlarni kecha o'tkazibdi-ku. Kecha ikkita gashlar tiqib, yemaklab qolib kech bo'lib. Men bo'lsam shu ekanki. Qanday saqlash qiladi? Men saqlashni bilmayman men. Kutib jo'natasizmi qiz? Men olib qayerga ketdi ekan bilaydi. Mana olib. Shohjahon? Ha. O'chirin bahaki. Mana raqamni saqla. O'chir telefonni. Ha, bo'ldi. Raqamni saqlash. Saqladingizmi? Ha, bo'ldi. Bu Ma'mur xotinni qayda? Ma'mur xotini Shirdan. Mansurdagi madaniy Keladi. Mana shu nomerni saqlash kerak. Ma'mur doktor deb saqlash kerak. Ma'mur deb yozib qo'y. Ma'mur doktor, ma'mur. Ma'mur. Mansur ma'mur deb yoz. Ana shuni uchrashasiz. Uydan to'yqani bor desa boraman-da. Chunki bir ikkita kasalni yubordim, juda bilimi yaxshi ekan. Ikkita kasalimni ham juda yaxshi natija oldik. Ularni ham bu artrit bu. Artroz degan narsa bo'ladi. Revmatizm yo'q sizda. Revmatitskini davolash boshqacha. Agar Tutonani taniysizmi? Kozim bog'ning kampiri Tutonani. Ana shu Tutonani nevarasini oyog'ini davolab beruvdi. Revmatizmga podozreniya qilib yuboruvdim, revmatizm chiqmadi. Qaysi ularnikimi, qizlarniki?
Ko'zchanik, Ravshan. Odam shaqa turamni yoqsa ko'chib ketishdim. Qayga? Shaqa turam. Ay, mana qarab. Fermaga. Ha, Erga Mirosh degan jiyani turadi. Ravshanlar bega nimani Xiranilishini oldiga turadi. Baqa. Ha, Yaqlarga katta beshkalga. Siz kim edingiz? Men Jalil To'xtirda bo'lib bo'laman. Ulug'bekmi? Ulug'bek. Siz tanib. Dengizni bilamiz degan Ha? Dengizni bilamiz, hozir bilamiz dengizni kim ekan dedimda. Biroqlar ham keldingiz. Ha, Mana hamsiya o'tib qolgan vaqt 11 avgustda. Keluvdim. O'shanda qon bosimi chiqqan. Aytdim, shuda qon bosimlar.